بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الله تعالى قرآن الكريم لما رحمت خلاده استعد بالله هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون bilgan kishilar bilan bilmagan kishilar barobar bo'ladimi deb Alloh taolosi so'raydi. Mana Imom domla aytib o'tdi, Qur'oni Karimda nozil bo'lgan eng birinchi oyat ana shu musulmon kishining ilmga bo'lgan qanchalik bir e'tibori katta bo'lishi kerak ishora qiladi. Iqro bismi robbikallazi xalaq. Qur'onda 6666 ta oyat nozil bo'lgan bo'lsa ana shu 23 yil mobaynida 114 surada shu qancha minglagan kalimalar kelgan bo'lsa, mana shu kalimalarning ichida eng birinchi Alloh tomonidan Muhammad alayhisalomga yuborilgan kalima bu o'qing degan kalima bo'ldi. Hali namoz yo'q, hali roza yo'q, hali hech narsa yo'q islom hukmlaridan. Birinchi bo'lib nozil bo'lgan kalima bu o'qing degan kalima bo'ldi. Ilm mana shunday bir fazilati ulug' bo'lgan amallardanki ilm bilan inson qullikdan podshohlik darajasiga ko'tariladi. Mana Abu Hazim da aytib o'tdi. Mana Atoy ibn Abi Rabbah da aytib o'tdi. Mana bizi mazhab boshimiz Imom Azam rahmatullohi alayhi hayotidan misol oladigan bo'lsak, u kishini mana bilamiz Abu Yusuf degan katta shogirdlari bo'lgan. Abu Yusuf yoshligida ana shu Imom Azamdan ta'lim oladi. Imom Azam rahmatullohi alayhi ana shu Abu Yusufdagi bo'lgan zehnni, ilmga bo'lgan chanqoqligini ko'radilar. Shu bolani yaxshi ko'rib aytadiki, "Bolam" deydi, "mana shu mendagi ilmni yaxshi itqon bilan o'rgansang, podshohlarni dasturxonida taom yeysan. Podshohlar senga taom tutadi" deydi. Fazlardan gapiribdi, shuni ham aytadi. Abu Yusuf shu 10 yashar bola yoki 11 yashar bola uyiga borib ota-onasiga aytadiki, "Domla manaqa deyapti, ilm o'qiy ekan, menda qobiliyat bor ekan" desa Abu Yusuf otasi aytadiki, "Bolam, Imom Azam ilm bilan shug'ullansa yarashaveradi. U kishi boy odam, savdogar bo'lgan Imom Azam. Biz nimamiz? Kambag'almiz. Ya'ni tirishlikka yarab qolding. 1-2 dinor pul topib kelsang, akang, opang yoki akang singli yoki opang katta bo'lib qoldi, shularni chiqarishga yordam berasan" deb xuddi siz bilan bizni sharoitimizdagi bahonani aytadi. Sharoit ko'tarmayapti. Endi ko'ringda, Alloh taolo kimga sharoitni beradi, kimga zehnni beradi, Alloh taolo sinaydi. Shunda Imom Azam rahmatullohi alayhi oldiga Abu Yusuf bora aytadiki, "Dadam bunday dedi, sharoitimiz og'ir ekan, men kuniga 2 dinor bo'lsa ham pul topib, oilamga yordam berganim yaxshi ekan" dedi. Birodalar, pulni katta o'ganda topsa ham bo'ladi, hunarni katta o'ganda ham o'rgansa bo'ladi, ham yo'q o'rgansa bo'ladi katta o'ganda, lekin yoshligidagi zehn, yoshligidagi ilm bo'lmaydi, muhtaram yosh ukalar. Ulgisizlar ham yo'qqa keyin. Pulam topasizlar, mashina ham minasizlar. Ham yo'q ulgisizlar, lekin kalla ovozga kalla bo'lmaydi. Buni yosh kattalarimiz aytsin. Quni duosini qanchadan beri yodlab yurganlarimiz bor. O'ynab o'tirib yodlab qo'yadi quni duosini yoshligimizga birov berganda. Shunda Imom Azam aytadi, aytadiki, "Shu 2 dinor topib kirsang, seni ilm o'qishga ruxsat berishar ekanmi?" deydi. "Ha" desa, "O'sha 2 dinorni kuniga men beraman senga" deydi. Ya'ni savdogarchilikda hammamiz yaxshi bilamiz, pulni ko'proq foyda chiqadigan joyga sarflaymiz. Shunday emasmi? Birodarlar, savobni topishlikda, savob tijoratida ham ko'proq chiqadigan joyga sarflashlik kerak. Imom Azam bilar ekan, o'zi ilm o'qityapti. Ilm o'qitganiga ajrini oladi. Endi unga sponsorlik qilganiga ajrini ham o'zi olyapti. Dasturxon solib 200 so'mni sarflatib 4 odam qonni to'g'izib chiqara olasiz, bu albatta xayr, lekin shu bilan tugadi savob. Shu 1-2 so'm pul bilan Qur'on o'qiyotgan, ilm o'qiyotgan talabaga olib yegizib qo'ysangiz, yoki bitta Qur'on berib qo'ysangiz, bilasizmi qanaqa ajr bo'ladi? Imom Azam olim bo'lganda qayerga sarflashini ham bilyapti pulini. Bo'lmasa 2 dinordan olib chiqib kuniga ertaga mesrga kelgan kambag'al bechoraga sadaqa qilib olsam sadaqa bo'laveradi. Shu kundan boshlab Abu Yusuf Imom Azamni qaramog'iga o'tadi, kuniga 2 dinordan pul to'laydi. Domlasi pul to'lab o'qitadi birodarlar. Oylar o'tadi, yillar o'tadi, 25ga keladi, 30ga keladi Imom Abu Yusuf deyarli bir olim bo'lib qolgan paytda qattiq kasalga duchor bo'lib, o'lar holatiga kelib yotib qolganda Imom Azam kelib yig'lar ekan. Shogirdining o'lib qolishligini o'ylab yig'lar ekan. Shunda Abu Yusuf, "Domla, nima yig'laysiz? Endi Allohning taqdiri bo'lsa,
Kelgandan keyin ketaveramiz desa, bolam dedi, sen baribir o'lasan bir kun dedi. Men seni o'layotganing emas, senga sarf qilgan ilmim odamlarga foyda bermasdan turib yo'q bo'lib ketayotganiga mehnatim yig'ilyapman degan ekan. Mendan keyin meni o'rnimni egallaydigan odam bo'lib yetishib qoluvding, olim bo'lib qoluvding. Endi qarang, mehnatiga achinyaptiki, men uchun ishlaydigan odam tayyor bo'lib qoluvdi. Men o'lgandan keyin meni ilmim odamga yetkazib, meni orqamdan bir savob jo'natib turadigan odam ketib qolayotganligiga achinib yig'layapman deydi. Nimasiga yig'layapti? E'tibor beringlar. Oradan 5-10 kun o'tib Alloh shifo berib, Abu Yusuf yaxshi bo'lib qolar ekan. Kitobini qo'ltiqlab, domlasi dars o'tayotgan xonaga qarab ketyapsa, Abu Yusuf, yaxshi bo'lib qoldingizmi? Alloh shifo bergan bo'lsin. Qayerga ketyapsiz? Domlani oldiga dars o'qigani ketyapman. Siz dars o'qimay qo'yavering. Nimaga? Kecha yaqinda Imom Azam aytganlar. Mendan keyingi olim shu edi, mana kasal bo'lib yotib qoldi, o'lib qoladi shekilli. Mendan keyingi olim shu edi degani, siz olim bo'ldingiz. Endi siz dars o'qmay qo'yaring deylar ekan. Deganda o'ziga ham aytgan mendan keyingi olim seni deydi. Narixoniga chiqib turib, o'sha fatvo olishni boshlar ekan dars o'qishlaydi. Imom Azam odamlarga sal ozib qolganligida, nima, bizning shahrimizga bir yangi shayx keldi, dars o'tyaptimi? Yo'q. Falon shahardagi ustozlar kelib dars o'tyaptimi? Yo'q. Kim dars qilyapti? Shogirdingiz Abu Yusuf. Hali pishmadi. Pishmaganligi haqida ilmi yo'q. Yana ilmga taqalyapti. O'zini pishdim deb o'ylayapti. Ikkita shogirdidan bitta savolni berib jo'natar ekan. Bir narsani so'raysizlar, ha desa ham noto'g'ri deysizlar, yo'q desa ham noto'g'ri deysizlar. Ikkalasi borib bittasi so'raydi, ma'nosini qilsa bo'laveradimi? Ha deb javob bersa noto'g'ri aytdingiz deydi. U paytda oddiy odamlar ham oddiy bo'lmaganda, ular ilm eshitgan. Birodalar, ular ilm eshitgan. O'qib yodlamagan bo'lsa ham eshitgan. Noto'g'ri aytdingiz deydi, hayron bo'ladi. Ertasi kuni bunisi keladida, ma'nosini qilsa bo'laveradimi desa, kecha olmaga ha dedim, noto'g'ri dedi, bunga yo'q deb ko'rishi deb turib, yo'q deydi. Bilmaydi uning javobini. Yo'q desa noto'g'ri aytdingiz deydi. Shunda tushunadi qadan kelyapti savol. Domlasini oldiga kelib, Abu Imom Azam dars o'tayotgan joyda, "Ey shayx" deydi, tikka turib. "Bitta savol bor" deydi. Desa Imom Azam qaramasdan gapiraveradi bu yoqqa qarab. Ikkinchi marta so'raydi. Yana paroqini. Shunda tushunadi Imom Abu Yusuf. Cho'kka tushib, "Ey ustoz, bitta savol bor" deydi. "Qaysi savol?" desa, "O'zingiz bilasiz" deydi. Javobini beradi. Shu kundan boshlab Imom Azam vafot etgunga qadar shogird bo'lgan ekan. Imom Azam o'tgandan keyin qozi bo'lgan, xalifaning huzurida o'tirganda nohaqa bir qimmatbaho faqat xalifa yeydigan ovqatni olib kelgan paytda imomga uzatinglar deb ilinar ekan. Hali qimmat ovqatni olib turib, oldiga qo'yib rosa kular ekan. "Ey imom, masxara qilyapsan meni. Bu faqat o'zim yeydigan qimmat ovqat sizga bersam masxara qilyapsanmi?" desa, "Yo'q, ustozimni gapini amalda ko'rganligimdan xursand bo'lib kulyapman" deydi. Ustozi nima deganida? "Ilmni yaxshi o'rgansang, podshohlar qo'lida senga taom tutadi" deganida. Bitta kambag'alning bolasi edi. Shu darajaga nima olib chiqdi uni? Ilm olib chiqdi. O'qim nima olarding? Ko'ryapsiz, ana diplomlilar bittasi faollik qilib, bittasi tahsil qilyapti. 80-yil yilda bu yoqda shunga paydo bo'lib qo'ygan bizda. Shunday emasmi? Hozirgi kunda mana buni yasash u yoqda tursin, birodarlar. Ichidagi funksiyasini ishlatishlikka aqlimiz yetmaydi to'liq. Ilmimiz zo'rligidan. Musulmonlar nima qolib ketdi? Ilmga beparvo bo'lib ketdik. Faqat diniy ilmda tushunmaylik. Dunyoviy ilm ham bunga kiraveradi, birodarlar. O'tli bola ilm avvalo bissin deb Rasululloh ilmni Xitoydan bo'lsa ham o'rganiladi deganda Xitoydan e'tiqod, diniy bilimni o'rganilmaydi. Dunyoviy ilm o'rganiladi. Ilmga beparvo bo'lib ketganmiz, birodarlar. Mana shu ilm fazilat haqida bu kirish qismi edi. Mana ilm fazilat haqida ba'zi bir narsalarni o'qitolishgan bo'lamiz. Sizlarni qovoqlaringlar og'irlashib qolguncha qadar inshaalloh. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kunlarida birida sahobalar bilan o'tirib suhbat qurib o'tirganda 3 ta odam kirib keldi. Kirib keldida halqa bo'lib o'tirishganda doira bo'lib birinchisi qaradi, jinga bir ochiq javob berdi. Qissani yurib kelib o'tirdi. Ikkinchisi odamni bezovta qilmaydi, orqasiga o'tirdi. Uchinchisi bunday qarata shavqasiga chiqib ketdi. Ilm majlisiga 3 xil munosabat. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdiki, mana shu 3 ta odamni xabarini beraymiz sizlarga dedi. Qisilib kelib o'tirgan intildi, Alloh taolaga keldi, Alloh ham uning oldiga keldi dedi. Ikkinchisi odamlarga azob berishidan hayo qildi, Alloh undan ham hayo qildi dedi. Uchinchisi ilm majlisidan yuz o'girdi, Alloh ham undan yuz o'girdi dedi. Olyapsiz kanalda.
diqqatim masala bo'lyapti ekan. Insof qilinglar, shu boshqa kanalga o'raramiz. Yo'lni to'ratyapman. Kamdan-kam Alloh rahmat qilganlarimiz to'ta eshitinglar ozgina, ilmdan foydalanib deymiz. Biz qadriga yetmaymiz-da, undan ko'ra bitta konsert yoki bitta siz uchunni ko'rganimiz yaxshi birodarlar. Yo'lni to'g'rimi? Yuz o'girgandan Alloh yuz o'girdi deyapti. Jinni kallani ishlatayli mana shu joyiga. Mana sahih hadislarda keladi. Bu juda ko'p qaytarilgan hadis, lekin o'rni kelganligi uchun buni qayta bir marta qaytarishga to'g'ri keladi. Alloh taoloning yer yuzida kezuvchi farishtalar bo'ladi dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Ya'ni bizni tilayotganda bir revizor farishtalar bo'lar ekan. Bandalarni nima ish qilayotganligini kitobga tushirib, Allohga surgab chiqib topshirayotgan farishtalar kezib yurganda bir to'p odamlar Allohning uyida zikr qilayotganligini guvohi bo'lar ekan. Biz birodarlar inshaalloh. Yoki bir uylarda dars majlisiga kelar ekan. Qayerda qimor o'ynashyapti, qayerda lato o'ynashyapti, qayerda uxlashyapti, qayerda kompyuter o'ynashyapti. Ilm majlisi bo'lar ekan joyga kelar ekanda halumma ila bug'yatukum. Ey, bu yoqqa kelinglar deb qo'shqi farishtalar ham chaqirishar ekan. To'planar ekan farishtalar. U yerdagilar qilayotgan ishlarini yozib Allohning huzuriga chiqqanda Alloh subhanahu va taolo bandalarini nima ish qilayotgan holda tashab chiqdinglar. Alloh biladi nima qilayotganimizni. Shunda farishtalar aytar ekanki, senga hamd aytayotganligini, senga tasbih aytib, seni zikr qilayotganligini tashlab ko'rib chiqdik. Alloh taolo so'rar ekan, bandalarim nimani talab qilishyapti o'sha o'tirishligida? Alloh biladi nimani talab qilayotganimizni. Pul talab qilyapmizmi? Jannatmi? Jannatni talab qilyapti. Alloh taolo so'rar ekan, nima ular jannatni ko'rganmi? Ko'rganmas. Agar ko'rganda qanaqa bo'lardi? Unga bo'lgan shavqi yana ham oshar edi. Nimadan panoh so'rayapti ular? Nimadan qo'rqishyapti? Alloh biladi nimadan qo'rqayotganimizni. Kambag'al bo'lib qolishdan qo'rqmayapmiz? Yo shundaymi? Jahannamdan qo'rqyapmiz. Nima der ekan Alloh taolo? Jahannam bular ko'rganmi? Yo'q, ko'rmagan. Agar ko'rganda qanaqa bo'lar edi? Jahannamdan qo'rqishini qattiq olardi. Alloh taolo mana shu farishtalarni guvoh qilib aytar ekan. Mana shu majlis ulug'ligidan guvoh bo'linglar. Birortasini gunoh qoldirmasdan enidan tug'ilganda gunohlarini kechirdim hammasini der ekan. Agar niyatimiz Allohda zikri, ilm o'rganish niyatida kelgan bo'lsak, har dars eshitganimizda, har ilm o'rganib chiqib ketganimizda gunohlardan tozalanib chiqib ketamiz, shuni his qilaylik. Shunda farishtalar aytar ekan, Parvardigor, to'xta, bitta bandang bor o'shada. O'zi ilm majlisiga kelgan emas, bir hojat uchun kelgan edi. Kirib o'tirib qoldi majlisda. Ha, bir narsa so'rab keldi, "Yuring, bu uyimizda mehmonlar bor, bir pela chochib ketasiz, uyga olib ketdi, dars bo'layapti bu uyda." U nima deb keldi? Ilm deb keldimi? Yo'q, hojatim deb keldi. U niyati ilm emas, lekin oralashib kirib qoldi hali yerga. Uni ham gunohini kechirib yuborasanmi? Bu ilmda, bu majlis ulug'ligidan bu ham bebaroq bo'lmaydi. Adashib kirib qolgan bo'lsam gunohini kechiraman dedi. Biz mana shuni ilm majlisini quvolashimiz kerak. Keling, dars bo'lyapti. Bolalar biz keladi desa, "Aka rahmat." Agar ziyofat deganda kelib o'tirar edi. Masala ishlikka toqatimiz yo'q, tan olinglar. Nazarimiz zerikkanga o'xshaymiz, na'uzu billoh. Yuz o'girgandan yuz o'giradi Alloh deyilyapti. Mana ulamolar aytadi, yaxshi hamsuhbat deydi. Masalul jalisi solih ka matal hamilil misk. Yaxshi hamsuhbat deydi. Xuddi mushk anbar sotadigan attorga o'xshaydi. O'tirsangiz Allohni zikrni qiladi, Allohni eslatadi, bismilloh deydi, Allohdan qo'rqing deydi, boshqa narsani gapirmaydi. Bu atir sotadigan odamga o'xshaydi deydi. Atir sotadigan odamni oldiga kelsangiz, puliz bo'lib ololmagan chog'ingiz ham shidan maza qilasiz, shundaymi? Ahli ilm bilan o'tirgan vaqtingiz bo'lmasa, eng kamida yoniga kelganda axloqidan ko'ra maza qilasiz. Endi yomon hamsuhbat deydi, go'lohiga o'xshaydi deydi. Kachigarga turbachisiga o'xshaydi deydi. Haliginga terib kelsangiz, kiyimingizniki qiladi. Agar temasini ehtiyot qilib olsangiz, buningizga sassiq uradi deydi. Yomon hamsuhbat bilan o'tiradigan bo'lsangiz, uni yomonligidan sizga albatta ta'sir bo'ladi. Agar o'tirmasdan o'tib ketsangiz, albatta bir narsa sizga yoqmaydi. Qaraylik, kimlar bilan hamsuhbat bo'lyapmiz? Ulamolardan biri aytadi, mana Abu Ishoq, agar bir kishini hayotda hamma qilayotgan ishi yaxshi bo'lsa-yu, lekin yomon odamlar bilan ulfat bo'lgan bo'lsa, bu qilgan yaxshiliklari bir pul deydi. Va bir odam yer yuzidagi jamiki yomon ishlar qilayotgan bo'lsa-yu, lekin hamsuhbat bo'lgan kishilar yaxshi ahli ilm odamlar bo'ladigan bo'lsa, bu odamni qilgan yomonliklari yaxshilik deydi. Ya'ni tuzatsa bo'ladi buni. Ulfating aloqanot bo'lsa, yeyishing hanaqa deyilgan birodarlar. Qaraylik kimlarni do'st deyapmiz.
Kişi dedi Resulullah, dostunu dini de buladı dedi. Kişi kimi dostu ikeni karar. Atrafınızı karar da kimler bu? Öşlerden bittersiz siz. Eğer ki ulan kılıyken masiyatı, kımıyken bu seyken. İlim meclisi geçirgen adam, eğer ilimde eşsiz, eşsiz kalamamasa bunlar nasıl bağımın ki? Var, yok değil miyler? Elbette var. Bu ilimde eşitip, eşsiz kalamamagen bendeki nimeler var, karab duruyorlar. Birinci de, ilim örgen uçuyorlar ki belli adgen acil verirler. Eğer çeşit balada eşsiz kalamagen bu seyken. Kirgenlik için şu yerge. Bari okulaşayan mümkünüz de yüyle. İkinciden, madami ki, ana şu mecliste oturarken günahtan tiyilip oturup, işe ne oluyorlar? Hazır ki, kelleler geçindeki tayaram kemiydi. Gıybetem yok, şikayetem yok, köz dizinası, tıl dizinası yem yok. Bana şu mevzen eşli yapız, namazda okuyup biz mi? Günahtan tiyilip durup biz mi? Köşede yürüyenimizi tınımsız köz dizinası bulayken mi burasılar mı? Suhbatımızı, ziyneti, hasat, gıybet, gerttaşlı ilgini burasılar mı? İnne müdürsüz günahtan tiyilersin mi? İlim meclise kere oturgan adam gibi el olduğun ikinci nesi? Hata ve günahlardan tiyilip duradı. Üçüncüsü, ilim meclisten çıkıp üyüge bararken elbette onge Allah'a bir rahmeti buladı. Çünkü ayetinin gene de ana şu ilim meclisi bularken cahaya Allah'ın rahmeti yok adı, berekatı yok adı, parıştere düşerdi, hatırcanlık geledi deyil. İlim meclisi dükkanı bilesin mi? Hatırcan bu kalası. Kegenizde 39-38'de temperatura. Ketekken de 36-6 okaladı. Caiz güç şu kalasız. Kursan bo'layotgan bo'lsangiz ham jozga tushib qolasiz, siqilib bo'g'ilib ketgan bo'lsangiz ham jozga tushib qolasiz. Ala bi zikrillahi tatmainul qulub. Qalblar faqat Allohni eslaganda orom olmaydimi, deyapti Alloh. Qalbingiz Allohning zikrini eslaganligi uchun nima qildi? Orom oldi. To'rtinchidan, ana shu joyda o'tirar ekan Allohning rahmati, barakati yog'iladi, unga erishadi. Beshinchidan, modomiki eshitib turar ekan har birta o'tirgan lahzasiga ajr yoziladi. Va oltinchisi, farishtalar undan rozi bo'lib, qonatining ustiga yoyib turadi deydi. Albatta olimga dedi payg'ambarimiz, farishtalar, mahluqotlar, hattoki suvdagi baliqlar tasbih aytadi. Farishtalar qonatini yozib turadi oyog'ining tagiga deydi. Uni bosib ketayotgan yo'liga rozi bo'lganligidan deydi. Birodarlar, ilm o'rganaman deb kelayotgan bo'lsak, farishtalarning qonatida keldik hozir. His qilinglar shuni. Va 7-chi belodagi ajri har birta bosgan qadami bitta gunohini yuvsa, har birta ko'targan qadami savob bo'lib yoziladi. Nima yutkizyapmiz aytinglarchi? Bu kimga? Hech narsani eslab qolmay chiqib ketgan odamga. Endi ozgina bir narsani eslab qola hayotda amal qilish kerak bo'lgan odamga nima berilar ekan? Ba'zi hukmlar aytadi, innalloh lillahi ta'ala janna fid dunya man dakhala khataba 'ayshuhu. Dünyada Allah Ta'ala tushirib qo'ygan cennetli hayattan bir shingil bor degan ekan. Yani bir chimdim cennetli hayot bor degan ekan. Cennette nima bo'lmaydi? G'am bo'lmaydi. Cennette nima bo'ladi? Xotirjamlik bo'ladi. Demek dünyada bir chimdim cennet hayoti bor deydi. Nima u desa ilim majlisi deydi. Xotirjamlik kelyaptimi qalbingizga? Demak ana shu cennetten tushirilgan bir chimdim xotirjam hayotda yashaysiz. Cennetli hayot. Cennette ham bo'lmaydi birodarlar. İnşallah bor edi de ko'ramiz. U yerda muammo bo'lmaydi. Hattoki qo'sh bo'lib turinglar degan problema yo'q. Chunki sizga berilgan xur sizdan boshqa hech kimning ko'ziga ko'rinmaydi. Chunki birodaringiz shunday sizni jannatingizga bosib kirib kelishiga haqqi bor. O, palonchi kira olmaydi desa bu muammo, jannatda problema bo'lishi mumkin emas. Shuna kirib kelaveradi. Endi kirib kelsangiz siz xurizni o'tirgan bo'lsangiz. Xijolatchilikmi, erkak kishida g'ayr bo'ladi musulmon odam. Shu problema bo'lmasini Alloh taolo bizning aqlimiz olmaydigan qilib yechib qo'ydi. Bu xur faqat sizga ko'rinadi. Kirib kelaverasiz men oldimga. Birodalar, g'am jannatda bo'lmaydi, xotirjamlik jannatda bo'ladi. Dunyodagi xotirjam hayot bozorda bo'lmaydi, televizorda oldida bo'lmaydi, pulni ko'pligi bilan bo'lmaydi, ilm majlisida bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bir kishi kelib aytdiki, mana Anas ibn Navoiydan rivoyat qilingan, "Ya Rasululloh" dedi. "Mata qiyomus sa'a? Qachon qiyomat bo'ladi?" dedi. Desa payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Ma'adat talaha." Nima tayyorladingiz unga so'rab qoldingiz. "Tayyor qoldingizmi qiyomat surishib qoldingiz?" dedi. Aytdiki kishi,
Bu namoz, ro'zani ko'pam ko'paytirib yormadimu, shu bitta narsa bor qalbimda dedi. Nima dedi? Bu Alloh va Rasulini hammadan ustun ko'raman dedi. Eng yaxshi ko'rganim Alloh va uning rasuli dedi. Shunda payg'ambarimiz aytdiki, "Almaru man ahabba va anta man ahabbabta." Kishi qiyomat kunida o'zi yaxshi ko'rgan kishilar bilan bo'ladi. Siz ham albatta yaxshi ko'rganingiz bilan qiyomatda birga bo'lasiz dedi. Biz kimni yaxshi ko'ryapmiz, qaranglar? Ahli ilmni, ahli taqvoni yaxshi ko'ryapmizmi? Payg'ambarlarni, sahobalarni yaxshi ko'ryapmizmi? Qiyomatda shular bilan bo'lamiz, birodarlar. Yo aksincha, boshqalarni yaxshi ko'rayotgan bo'lsak, albatta o'shlardan bo'lamiz. Endi demak, yaxshi ko'rib qo'ysanglar bo'ldi ekan degan xayolga bormaylik. Agar yaxshi ko'rib qo'ysanglar billa bo'lsa, yahudiylar Musa alayhisalom bilan billa bo'lish kerak jannatda. Nasroniylar Iso alayhisalom bilan billa bo'lish kerak. Agar faqat yaxshi ko'rib qo'ysanglar bo'lsa, u bilan bo'lmaydi. Yaxshi ko'rgan kishilarimizni qoldirib ketgan sunnatiga amal qilsak bo'ladi. Tushunarlimi? Meni otam Qorixon deb ichib yuradigan bo'lsa bir odam. U Qorixonning bolasi emas. Shundaymi? Qoldirib ketgan yo'lga ergatsa yana kimlar bilan birga bo'lamiz. Hamma bozorda hozirgi zamonda edaqa bir baqir-chaqir savdolar zo'r bo'lib turgan paytda Abu Hurayra roziyallohu anhu shunday bordida, ahli bozor dedi. Masjidda Muhammaddan qolgan merosni bo'lishyapti, quruq qolyapsizlar dedi. Ahli bozor yugurib bordi. Borsa hech qanaqa meros bo'linmayapti. Qaytib kelishda Abu Hurayra, siz yolg'onchi odammas edingiz-ku, hech narsa bo'linmayapti u yerda dedi. Meros degan faqat pulni tushunamiz biz. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam degan, biz payg'ambarlardan dinor bilan dirham qolgan emas, bizdan ilm qolgan. Kim bu ilmni olgan bo'lsa, kattanasi yetishibdi deydi. Ulamolarni payg'ambarimiz alayhisalom o'zidan keyingi o'rinbosarlar deb aytgan. Al ulama varasatul anbiya degan. Nima bo'layapti ekan masjid desa, bir joyda Qur'on o'qishyapti, bir yerda zikr qilishyapti desa, Muhammaddan shu qolgan deydi. Muhammad alayhisolamning merosini bo'lishib o'tiribmiz, birodarlar. Qolgan merosga javob beriladi. Qolgan meros bizni pastga tortadi. Payg'ambarimizdan qolgan merosni oladigan bo'lsak, tevaga yuqoriga tortadi bizni. 22 ming to'pda endi og'irlashib qolyapsizlar, birodarlar. Samda qimilab olsanglar yaxshi bo'ladi, qon aylantirib. Ozgina qoldi. Mana quyida juda bir chiroyli narsa bor ekan. Imom Faqih aytadi. Har bitta majlisda yuqtiradigan narsasi bo'lar ekan. Griplarni chekirsangiz, grip bo'lasiz. Kasalxonaga kirsangiz, chang bo'lasiz. 8 ta majlis aytilinadi hozir. 8 ta majlisda o'tirsangiz, nima yuqtirib chiqib kelishingiz aytilyapti. Yani albatta biz qaysidir majlisda nima qilamiz? Misol, bir inson odamlarga aralashmasdan yashamaydi-da yolg'iz bo'lib, shundaymi? Albatta yo bozorda bir majlis bo'ladi, yo bir qarindoshlarda majlis bo'ladi, jo'rachilik va hokazo. 8 ta majlis bor, kim qaysi majlisda o'tursa, nima yuqtirib chiqib ketadi? Bismillahir rohmanir. Birinchisi, man jalasa samani asnaf minan nas zadaqullohu samanta ashya. 8 ta majlisda kim o'tursa, 8 ta narsa ziyoda bo'ladi. Birinchisi, kim boylar bilan o'tursa, nimasi oshib ketadi bu odamda? Dunyoga bo'lgan rag'bati oshadi. Oddiy hayotiga normalni ko'nikib yashab yuruvdi. Boylarning uyida yuribdi. Qachon qarasa jo'ralari boylar. Haligilarda hayotini ko'radida o'zini hayotini sochilib ko'rib turib, dunyoga bo'lgan muhabbati oshadimi? Bu faktda bu. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam degan, boylarning uyiga kamroq boringlar, dunyoga bo'lgan muhabbatingiz oshib ketadi dedi. Aytganmiz u, dunyo ishini o'zidan pastroqqa qarasangiz, rozi bo'lib yashayverasiz hayotingizdan. Endi o'zingizdan yuqoriroq bo'lgan, puli ko'proq odamni ko'rgan payt, to'g'ri-da, tikon minib yurgan bo'lsa, bitta yeshikiga, seshikiga chiqib qo'ysangiz, nima bo'ladi? Muhabbatingiz oshadimi? Rozi bo'lib yuradingiz shunaqa tuqur tikoningizga ham. Kamroq boringlar deya, bo'lmanglar demayapti. Bu ana shu boy bo'lmagan odamlarga aytilyapti. Muhabbatingiz oshib ketadi dunyoga deydi. Kim fuqarolar bilan ko'p o'tursa majlisda, Alloh uni Allohning bergan kuniga rozilik degan sifatni ziyoda qilib qo'yadi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ko'proq kambag'allar bilan yurgan ekan. Aytayapmiz, o'zingizdan pastroq bo'lgan odamni ko'rsangiz, tijorat ahvolida, iqtisodiy ahvolini shukr qilaverasiz. Shundaymi? Kambag'allarda majlisda ko'p o'tirgan odam Allohning bergan kuniga roziman degan sifati ziyoda bo'ladi. Boylik shunda bo'ladi. Inshaalloh, mana rizq haqida darslar boshlaymiz ertangidan. Ko'ramiz o'shni boylik nimaligini. Kim sultonlar bilan, amaldorlar bilan o'tursa, Alloh uni qalbidagi kibrni
va qalbidagi qattiqlikni ziyoda qiladi dedi. Xo'jayinlar bilan amaldorlar bilan ko'p yurgan odam, xo'jayin amaldorlar tabiiy, u xolasi olmasa qalbi qattiq bo'lib ketadi. Buyruq beradi, anchimchalarni haydab yuborish kerak, qattiq gapirish kerak, ishining tabiati shunaqa. Va gapi doim o'tib keladi. Kibri va qalbini qatishi ziyoda bo'ladi dedi. Biz o'zimizdan baratroq bo'lgan odamlarga jo'r bo'lishga harakat qilamiz-ku. Palonchilar bilan men jo'raman deb faxrlanib yuramiz. Palonchilar bilan men oshiyman men. O'zi pilni dumisansa, agar pil bo'lsa ular. Chimonani boshini bo'lgani yaxshi edi bu o'rinda. Kim ayollar bilan ko'p majlisda o'tiradigan bo'lsa, jahlini, shahvatini va aqllarini zaiflashiga ziyoda bo'ladi. Ayollar bilan ko'p aralashib yurgan odamni shahvati, jahli va aqlini johillikka moyilligi ziyoda bo'ladi. Oddiy misol, 2 metr materialni bitta to'yda buzib yuboramiz-ku, xotinning gapiga kirib. Sizga 20 metr bo'lmaydimi? Siz erkak kishisiz, sizga baribir 2-3 metr farqi yo'q, lekin bitta ahmoq xotinni 2 metr materialga yoki bitta qo'ymagan bir qandaydir latasiga yillab to'plagan pulingizni xonavaron qilib yuboradi. Siz xo'p deb ketaverasiz orqasidan. Bu nimani belgisi? Xotin kishilarning aqlini hammasini ham aqli zo'r emasligini belgisi. O'shuncha odam alayhissalom aytdi-yu, xotiningni havoyi nafsiga qul bo'lma dedi. Kim yosh bolalar bilan ko'p o'tirsa majlisda, ya'ni o'zidan kichkinalar bilan ulfat bo'ladigan bo'lsa, Alloh bu kishini mazhab emas gap, lag'v bekarchilik bilan ovora bo'lishini ziyoda qilib qo'yadi. Yosh bolalarning g'ami nima? O'sha kompyuterxonada 5 so'mini yo'q qilib olish, yoki o'sha bunday kapalardagi qog'ozni yerga urib yutib olish. Olim odamga beriladigan qatta jazo qaysi desa aytishgan ekanki, olimni bir turmaga johil bilan qamab qo'ysa, shu olim uchun eng qattiq jazo bo'lar ekan. Siz nima qanday bu nimani gapiryapsiz? Siz tog'dan kelasiz, bu bog'dan keladi. Agar yosh bolalar bilan ko'p aralashib yurgan odamni bekachiligi, mazabemazagachiligi ziyoda bo'lib ketadi deyapti. Kim fosiqlar bilan majlisda ko'p bo'ladigan bo'lsa, Alloh taolo bu kishining qalbida gunoh ma'siyatlarni qilishlikka jur'atni ziyoda qilib qo'yadi. Yuribdi-yu. Chekkaningizga xijolat bo'lib yuradingiz bir chekada bir chekada. Endi ichadigan, kiyadiganlar bilan yursangiz chekishlik uni oldin nima? Yaxshi odamlar bilan yurganda chekishlik ayib bo'layapti o'zi. Endi fosiqlar bilan o'tirsangiz bu sharaf bo'layapti. Zato men kiyadimayman deyapsiz. Ya'ni gunoh ma'siyat qilishlikka yurakdan ham kuchayapti, quvvat kuchayapti. Nima bo'ldi? Men ishdan uyimni topib boryapman men. Yine nima qilyapman? O'zimning pulimga ichyapman. Fosiqlar bilan ko'p o'tirgan, qaraylar birodarlar, atrofimizdagi jo'ralarimiz kimlar? Agar ularni yaxshilikka torta olmayapmizmi? Unamayaptimi? Ajralaylik ulardan. Kim solih kishilar bilan majlisda ko'p bo'lsa, solih kishilar o'ziga bir do'st tutadigan bo'lsa, Alloh u kishini haromdan uzoqlashlikka, to'atni qilishlikka rag'batini kuchaytirib qo'yadi. Ikkita oshni gaplashyapti. Qancha o'qib biz bugun desa, bugun 7 pora xatm qildim desa, men 3 pora xatm qildim, siz uyalasiz. Bu odamlar 7 pora xatm qilyapti ekan. Menchi. Men kichik o'g'lim ikkita suriyotlarda o'tgan oyda desa, siz o'g'lingiz so'kinishni o'rgandi ikki xil. Yaxshi odamlarni ko'rganda, mana qilsa bo'lar ekan, ular ibratda sizga. Bo'lar ekan deysiz. Yaxshi odamlar bilan, solih odamlar bilan ulfat bo'lgan ularda majlisda ko'p o'tirgan kishini Alloh taolo ibodatga bo'lgan nimasini kuchaytiradi, rag'batini kuchaytiradi. 10 pora o'qiladi masjidda kecha deydi. 3 kecha deydi. 2 pora o'qiyapmiz deydi desa uyalasiz. Bizda 1 pora ham atalim qilmayapti akalar. Bizda taravih o'qilyapti. Shunga ham bora olmaymanmi deysiz? Odamlar o'r qalqa borib 5 borada turyapti ekan. Nevjani men shunchalik yaramayman deysizmi? Yaxshi odamlarga ko'p ulfat bo'laveraylik. Va kim? Va man jalasa ma'al ulama zadahullohu al-ayna wal-wara. Kim olimlar bilan majlisda ko'p bo'lsa, bu kishini Alloh ilmini ziyoda qiladi va xudojo'ligini ziyoda qiladi. 8 ta majlis. Mana ozgina narsani eshitdik. Ozgina narsani o'rgandik. Demak, 8 tasi esimizda qolmadi, to'g'rimi? Nima qolmadi esimizda sirasi, bilasizmi? Nimaga sirasi 8 tasi eslab qoladi? Kim aytib beradi 8 tasini?
Ayib berishimiz qiyin. Sabab birodarlar. Sabab. Ana shu gunohlarni ko'p qilyapmiz. Ko'zimiz bilan, tilimiz bilan, qo'limiz bilan, qonimizga ancha-muncha halol-harom narsani yeb qo'yayotgan bo'lishimiz mumkin. Imom Shofiy rahmatullohi alayh zehni shunaqa bo'lgan ekanki, mo kitob tibetiga qo'lini deb qo'yib turib, mo'n o'qigan ekan. Keyin buni to'sib turib, buni o'qigan ekan. Nimaga desa, bir marta o'qigan deyotlar ekan, bir marta. Shu ko'zim tushib qolsa manaqa, mo'n to'sib olmasam. Biroq qator maqarlashib qolmasa, shunaqa bir fenomenali bo'lgan ekan pamit. Mashaqlar bir marta o'qir ekan, bir marta o'qir ekan. Bir kun kelib o'qsa, bir marta o'qiyotlanmadi. 2-3 marta o'qibdi-da, ustozi vakaga shikoyat qildi. Bu nima bo'ldi menga? Nimaga olib qolmadim har kim bunday qilsa, orqani qarangchi deydi. Kelyapti nima ish qiluvdingiz? Qarasa, ko'chadan kelyapti bir ayol kishini tovoni ochilib qolganini ko'zimda to'xtab qolgan ekan tovoniga qarab. Shu zehnini teppa-tenga pasaytirib olgan ekan. Xulosa, bizning kallamiz yana ham ishlayapti birodar. Pul topishga ishlayapti, misol ishga ishlayapti, dunyoda ishini tatbiq qilishga, lekin ilm o'qishga kelganda kallamiz nima olyapti? Ishlamayapti. Xo'p, demak, zehnimizni pasayib ketayotganligining sababi gunoh qilayotganligimizni qayerda o'rgandik? Ayollar bilan o'tirib o'rgandikmi? Yo, yosh bolalar bilan o'tirib bilib oldikmi? Qayerda o'rgandik? Ilm majlisida o'rgandikmi? Bilmasa yuraveramidik? Quni duosini o'qilmayapman, aniqmi? Yarim soat bo'ldi mana. Mana shunday bir chiroyli so'zlar bor ekan. Olimning yuziga qarab o'tirishlik ibodat, Ka'batullohga qarab o'tirishlik ibodat, Qur'onga qarab o'tirishlik ibodat, o'qiy olmasa ham. Mana hadislarda keltirilibdi. Kim olimni ziyorat qilsa-da Rasululloh xuddi meni ziyorat qilgandek bo'ladi. Kim olim bilan qo'l berib ko'rishsa, xuddi men bilan qo'l berib ko'rishgandek bo'ladi. Kim olim bilan o'tirsa, men bilan o'tirgandek bo'ladi. Kim men bilan dunyoda o'tirgan bo'lsa, albatta Alloh taolo qiyomat kunida bu kishini men bilan albatta o'tkazadi deydi. Al ulama va rasatul anbiya, ulamolarni payg'ambarlar va rasullar degan. Ulardan bidan foydalanadi birodarlar. Insonda dunyoda to'playotgan narsasi juda ko'p. Lekin shu to'playotgan narsalar ichidagi eng afzali ilm. Chunki biz dunyoda to'playotgan hamma narsamizni qo'yib ketamiz yer deb aytgan. Bolalarimizga birodarlar, pul topib uy solib bermasdan ilm o'qitaylik. U pulni topishga ulgaydi, lekin yoshida vaqtni yo'qotadi. Shunday emasmi? Farzandlarining kelajagini o'ylagan ota degan ekan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam, taqvo qilib yashasin, shuni o'zi yetadi degan ekan. Taqvo qilib pul topsin, taqvo qilib yegasin, taqvo qilib ilm o'rgatsin, inshaalloh bolasi xor qolmaydi, ko'chada qolmaydi birodarlar. Ilm mana shunday bir ulug' narsa. 8 ta majlisda aytib birodarlar, qaysi majlisda ko'proq yurishni mana o'zimiz tanlaylik. Alloh subhanahu va taolo ishki amallarimiz va mavzularimizga amal qilishni nasib qilgan bo'lsin. Zero Alloh tavfiq bermasa birodarlar, ko'zimiz ochib va yumishimiz ixtiyorimizda. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.